Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar uchun bugun biz foydali bir ma'lumot bermoqchimiz. Albatta videoni oxirigacha ko'ring va video yoqsa bir dona like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agar sizning uyali telefoningizga shu ekranda ko'rsatilgan raqamlardan telefon qo'ng'iroq bo'lsa, aslo ko'tarmang. Ular shunchaki shu raqamlardan gudok tashlaydi. Agar siz ularga qaytarib telefon qilsangiz, 3 sekund ichida kontaktlaringizni ko'chirib oladi. Agar telefoningizga bank kartangiz ulangan bo'lsa, uni ham yechib oladi. Kod raqamlari: 375 Belarusiya, 371 Latviya, 381 Serbiya, 255 Tanzaniya, 371 Vilnius va 357 Kipr. Agar sizga shu kodlar bilan boshlanadigan telefon raqamlardan qo'ng'iroq bo'lsa, aslo ko'tarmang. Bu tuzoq ular sim kartangizga ulanib olib, qabih niyatlarini amalga oshirmoqchi. Bular hakerlar. Hech qachon bu raqamlardan telefon kelsa javob bermang. Sizlarga bergan ma'lumotimiz agar foydali bo'lgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.